Uring, uring. Dabdalasini chiqaring. Soling aylantirib. Sanda akam yo'q, tushundingmi? Sanda ukam yo'q, tushundingmi? Chiqib ketishingiz kerak, eshitdingizmi? Chiqib ketasiz. Besilgan ev bilan-da. Bu uy kichkinanikimi demak maniki. Chiqib ketasan, tushundingmi? Chiqib ketasiz. Tushundingmi, tushundingmi? Farruh o'zingni botma. Chiqib ketmaysan. Agar chiqmasang bundan battar qilaman, tushundingmi? Eshitdingizmi? Hech qanaqasi katta olib ketish kerak degan gap yo'q, tushundingmi? Men bu uyda qolaman. Bo'lmasa sudrab chiqaramiz sizni. Voy, xotinimga umuman gapirma. Farruh o'zingni botma, tushundingmi? Ketasan, tushundingmi? Menga qarang oyi. Uy kenjanikimi demak bu chiqib ketadi. Bu uy meni uyim. To'ppa to'g'ri. Uy bizaniki. Sanlar mazza qilib yashalaring.